Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men, Baker Baltazar va sirli olamga chorlovchi Baker Baltazar kanali. Ananamizga sodiq qolgan holatda va sizlarni yana xursand qilgan holatda fokus sirlarini oshkor etishga kirishamiz. Uzoq kutilmagan holatda tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Tananing ikkiga bo'linishi. Adam Trent uning mashhur qilgan fokusi, tananing ikkiga bo'lish truki. Tomoshabinlar ko'z oldiga Adam maxsus richaklik qurilma oldiga keladi va richakni qo'li bilan bosa boshlaydi. Shunda tanasining tepa qismi ajralib, yuqori 45 gradusga burilayotganini ko'rasiz. Tomoshabinlar holatdan esa yoqa ushlab, og'izlari ochilib qoladi. Xo'sh, Adam buni qanday qilib amalga oshirdi? Buni esa diqqat bilan ko'rib chiqamiz. Adam richakli stol oldiga kelganida stolning ustki qismi to'liq o'ralganini ko'rasiz. Aslida nima uchun kerak edi bu va nima uchun avval stolning ustidagi matoni olib tashlamasdan uning orqasiga o'tib oldi? Bu albatta rekvizitdan foydalanganini bildiradi. Ya'ni stol orqasida siz ko'rib turgan oyoqlar aslida soxta oyoqlardir. Ha, ya'ni oldindan o'rnatilgan maniken oyoqlar. Unda richak ko'tarilganda uning oyog'i qayerga ketdi? Stolning orqasiga o'tganda Adam aslida oyog'ini ko'tarib, orqa oyoqlarini orqaga qilgan holatda o'tirib qoladi va oq mato buni yaxshigina yashiradi. Rasmda ko'rib turganingizdek o'tirib oladi. Keyin esa asta-sekin richagini ko'taradi. Tomoshabinning nazdida esa Adamning tanasi ikkiga bo'linayotgandek ko'rinadi. Qo'lma qontruk. Diqqat, keyingi fokusni uyingizda mustaqil tayyorlab ko'rmang. Chunki hayot uchun juda xavfli. Zanjir bilan bog'liq fokus. Zanjir bilan bog'liq fokusni amerikalik illyuzionist Chris Angel amalga oshiradi. Hovli chetida yotgan zanjirni Angel qo'liga olib, uni atrofdagi odamlarga taqdim etadi. Ya'ni zanjirni chinakam mustahkamligini tekshirib berishlari uchun. Zanjir chinakam mustahkamligiga ishonch hosil qilishgandan so'ng Chris Angelga zanjirni taqdim etishadi. Chris esa zanjirni olib, bir necha marotaba bo'yniga o'raydi va ikki uchini ikki tomonda turgan odamga beradi. Ular zanjirni ikki tomonga qattiq tortishadi. Zanjir esa Chrisning bo'ynidan o'tib ketadi, ammo uning boshi joyida. Ya'ni Chris bo'g'ilib qolgani va hatto boshi uzilib ketgani yo'q. Xo'sh, Chris buni qanday amalga oshirdi? Zanjirni odamlar tekshirib ko'rganliklari rost va zanjir haqiqatdan ham mustahkamligi rost. Unda gap nimada? Gap shundaki, Chris zanjirni bo'yniga o'rayotib, atrofdagi insonlarni chalg'atadi. U go'yoki o'zini zanjir bilan bog'ib o'rayotgandek ko'rsatadi, lekin aslida unday holatda emas edi. Ya'ni zanjirni tortganda bezarar bo'ladigan holatda o'tkazadi. Zanjirni har qancha qattiq tortmay, uni bo'g'ib qo'ymaydi, chunki u zanjirni bo'yinga qanday qilib o'rashni bilgan. Faqatgina aktyorlik mahorati insonlarni ishontirish uchun talab etiladi va buni Chris yaxshigina uddasidan chiqdi. Bo'sh chelak ichidagi baliqlar. Britaniyalik illyuzionist Dinamo Afrikaga tashrif buyurib, ko'pchilikka ajoyib g'ayrioddiy fokuslarni ko'rsatib, o'zini buyuk illyuzionist ekanligini yana bir bor isbotlagan edi. Dinamo bir xonadonga tashrif buyuradi. Uy orqa tomonidan osiliq turgan qizil chelakni qo'lga olib, Dinamoning Afrikaga tashrif buyurgan fokus ishqibozlariga ko'rsatdi. Chelak bo'sh holda ekanligini atrofdagi katta kichik insonlardan tortib, siz ham ko'rib turibsiz. Chelak bo'sh ekanligiga siz ham ishongan bo'lsangiz, unda diqqat bilan fokusni tomosha qiling. Ko'rib turganingizdek, kutilmaganda bo'sh chelak ichidan baliqlar tusha boshladi. Bitta baliq tushdi-ku deb o'ylaysizmi? Unda diqqat bilan yana fokusni tomosha qilishda davom eting. Bo'sh chelak ichidan baliqlar chiqa boshlayotganini ko'rishingiz mumkin. Kutilmaganda chelakdan baliqlar ko'payib chiqa boshladi. Atrofdagi odamlarga qo'shilib, siz ham fokusdan hayratda qolgan bo'lsangiz kerak. Xo'sh, Dinamo qanday qilib bo'sh chelakdan baliqlarni chiqara boshladi? Axir chelak bo'shligini siz ham ko'rdingiz-ku. Unda baliqlar qayerdan tushdi? Fokus siriga qiziqayapsizmi? Unda biz bilan qoling.
Diqqat bilan qarasangiz, Dinamo chelakni qo'lga olib, atrofga yig'ilganlarga ko'rsatyapti. Va siz uning qo'llariga e'tibor bering. Qo'llarida hech nima yashirin emas. Chelakning tashqi tomonida ham shubhali narsa yo'q. Demak, hamma sir chelakning ichida. Chelaklar ichida baliqlar tushayotganini ko'ryapsiz. Demak, chelak avvaldan maxsus yasalgan va buni avvaldan Dinamo rejalashtirib qo'ygan. Kutilmagan holda begona uyning tomorqasiga kelib, chelakning olishi nazarimda tasodif bo'lmasa kerak. Demak, hamma gap chelakda. Gap shundaki, chelakning ichki pastki qismi rasmda ko'rib turganingizdek yasalgan, ya'ni baliqlar zich qator qilib ichiga joylashtirilgan. So'ngra chelak ichki qismi aylana shaklda berkitilgan. Tomoshabin esa uni chelakning ichki chuqur qismi deb o'ylaydi, chunki chelak ichidagi aylanasi ham chelak rangiga mos qilib bo'yalgan. Chelak silkitilganda baliqlar tushishi uchun aylananing markazidan ozgina uzoq bo'lmagan joydan bo'lingan va ikki chetidan ochilib yopilib turishi uchun uning nuqtasi ham bor. Chelak silkitilganda baliqlar aynan shu joydan birin-ketin tusha boshlaydi. Quyoshning esa yotiq holda tushgan nurlari soya bo'lib chelak ichidagi sirlarini yaxshigina yashirgan. Bu esa Dinamo barchasini puxta, aniq o'ylaganidan darak beradi. Ammo yana bir savol tug'iladi. Nahotki kichik chelakdan shuncha ko'p miqdorda baliqlar chiqishi mumkinmi? Albatta mumkin. Faqat chelak bitta emas, balki 3ta bo'lsa. Ha, hayron qolmang. Siz videoga mahliyo bo'lib kadrlar kesilganini bilmay ham qoldingiz. Ya'ni bu yerda chelak bitta emas, 3ta ekanligini ko'rishingiz mumkin. Ya'ni videoning bu qismlarida bitta chelakdan foydalanilgan. Mana bu qismida esa ikkinchi chelakdan foydalanilgan. So'ngra bu kadrlarda 3-chi chelakdan foydalanilgan. Mana bu rakurslardan ham 3-chi chelakdan foydalanilganligini ko'rib turishingiz mumkin. Bundan ma'lumki, kadr ortida chelaklarni kimdir dinamoga uzatib turgan. Faqat montaj jarayonlarida turli xil rakurslardan olinib, videoni yaxshi holatiga keltirishganlarida tomoshabin nazdida faqat bitta chelakdan juda ko'p baliqlar tushayotgandek ko'rinadi. Lekin video montaj qilinmagan, ya'ni kompyuter grafikalari yoki zamonaviy video montajning texnologiyalaridan uzoq bo'lgan video albatta bu. Xullas, Dinamo barchasini qo'lmaqom bajargan. Nima qilmasin, Dinamo atrofdagi odamlarni ishontira olgan. Albatta, bu esa tasannoga loyiq. Mana do'stlar, videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Yana kimlarning fokuslarini va qanday fokuslarning sirlarini bilishni istasangiz, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Hayot esa sirlarga to'la va biz bu sirlarning birimiz. Buni yodingizda saqlang. Sizlar bilan Kamina Baker Baltazar bo'ldi. Keyingi videolarimiz qadar ko'rishguncha xayr deb qolaman.